Shuning bilan bizning shu obida qo'shal gullar ichimligi bilan choybarg ichimligini bir haming yeyishga olgan o'xshaydi juma anglasam. Yomon bir suv ekan. Olimjon ma'lum, qanday ahvolingiz, yaxshimi? Qanday, yaxshimi, yaxshimi? Ahvolingiz yaxshimi? Adil Kaş. Ha. Loki. Turishmaydi. Shundoq seni bir tanishtirdi dedim. Anglasam bir haming yeyishga oldi deydi, ha? Adil Kamni kishida bir hamon eshikni Ozlig'ini, ha? attiga oldi. Dung'a sen maylara do'kon deb anlab boqam biron. Anglagan. Bek cho'ng pifa deb anglagan. Yurtum. Yurtim pifa degan bu shu. Tarix uzun. Çaylar mangvatamdi. Ya mengvatadi, mengvatadi. Umumiylik mengvatadi g'o. Normal yaxshi mengvatlar. Çaylarni mesela sampota qandaylik mo'li xo'ja qilgan bilib ichyaptamdi aka ya. Bilib ichyotadi. He. Buni asl sampota deb qo'yib bildik emas, hammadan bu ashqalar ichadigan g'o, shuning Maning ta'minini biladi hozir. Asosan farqlantiryotadi. Qanisiz. Feyzga ma'lum, bu do'kon ichidan xolta va bir sog'idan sapmagandoq. Xolta ketdi. Bu Xolta nima bo'ldi? Qanday sanimiz? Mashina olib kelamiz, qizimni ochimiz. Oyishtama. Hozirgacha 4000 dan 5000 qilgan mol bor. Bizning iste'molchilar bevosita kelyapti hamda. Oila kerak narsalardan tortib tanla bozori turi to'liq molning hamda. Xaridorning mush darajada bizning ishonchga erishganda birinchidan. Ondan aka cho'gilar bizga kelsa, bizni xushaklar chaybaga qanday baho bilsangiz, qanday kamchiligimiz bor deb bersa, biz anglab olaylik. Bu mol chiqqanda birinchilab kelibdi ekan qo'limizga. Tetishningki. Demak, endi bizga hozir iste'molga nisbatan yaxshi bo'lgan endi. Buningga umumiy xaridorningmi asosan yaxshi imkos. Taqma g'ayri imkoslarni topshirib olmadik-da bu yerda. Ha, mana. Qilyapti. Qilyapmiz. Sotaymiz sizga bir oycha. Skanerlasangiz mana choy berkadan chiqadi. Mana qarab. 2 kilo katta skasi bu Qo'shal gap chiqadi. kunlardan chiqadi. Sizning do'konmi yo ichadiganmi? Ichadigan uchun. Bir yash olsangiz, og'zimni kappa ta'mi yaxshi. 55 qo'y. Nemtarniki u. Hamma Xushxo'tan baqira, mo'l qocha, sapotay, qarchoy deganday. Hammaning yaxshi yeri hech qanday tenjajisi yo'q. Rangni qo'shma. Rang qo'shilmagan tenjaji yo'q. Pechat oladi. Shu nemiki deb so'rab boqaman. Bo'ldi. Shuning bilan boy Olimjon ma'lum deganga o'xshash buning yeshikni ochsanglar, yeshikni mushkili ko't bor, buni sekatlarni sanglar mukofot bor. Buni ochgandan keyin yeshikni ichidagi podolgining og'zida mukofot bor. Shuning bilan shu do'nxonchani bilamiz, musha kelsanglar, yurtim top taqitish do'koni musha kelsanglar, mushada hamma mol to'liqda bu yerda qo'shal gullar bor, choy bergining 3 xil tamning hammasi bor. Uningdan boshqa yana bu do'konning ichida nurg'un narsalar o'ylab boqmagan bor, azam mollar ekan. Musha kelib avasanglar bo'ladi. Ikkilik ko'tni sekanerlab mukofotlarga erishgan kap bu do'konning ichida nurg'un narsalar bor. Ap kelsanglar bo'ladi. Oxirgi bu ming'nag'il qancha qildi? Mingni ag'ilab shu 10 kun bo'ldimi atrofida? Bir tugay deb qoldimi yo? Asos tugabdi. A tugan bo'lsa endi mana olmay Yana bo'lmaydi. mingni aylang. Voy, Siz nima keling? Turdi ayadi. Siz nima kelaylar? Yana mingni aylanglar endi. Ha? Eklan. Ekan. Keldi. Siz mana akab turing. Yomon ekanman. Cho'da. Rahmat. Biz kelib turmiz aka. Ay mingni olsanglar o'zim so'qib bermasdim. Qo'llash o'zimizdan aka. Rahmat. Rahmat. Shu sizlar majbur kelib tursanglar Ya biz bizning kelib turmiz. boshqa pula yo'q. To'g'rimi? Biz hamda cho'ng xolta, cho'ng mashinalarni olib kelamiz endi bu yerga. Sizlar ham yaxshi kelibsizlar. Rahmat. Men mukofot choy bergi ichib mukofotga erishib qolganlar punurang bir tatma yezinglar. Yo'llanglar. Men Olimjon endi ayrim degan gaplar bor sizlarga. To'g'ri. Hamma qanday tushunib deb turinglar do'stlar. Rahmat, xayr xo'sh. Hammanglarga xo'sh.